Universal Dealer mas'uliyati cheklangan jamiyati 2013 yilning noyabr oyida tashkil etilgan. Jamiyatning asosiy faoliyati qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, qayta ishlash va uni eksport qilish hamda xalq iste'moli tovarlarini import qilish hisoblanadi. So'nggi 2 yil davomida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish hajmi jadal sur'atda oshdi. 2016 yilda 1,5 ming tonna, 2017 yilda esa 3,5 ming tonna miqdorda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilindi. Bugungi kunda korxonamizga tegishli bo'lgan Toshkent viloyati Bo'ka tumani Xo'jaqo'rg'on mahallasi markazida 1 soatda 10 tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash, tozalash, sortlarga ajratish va qadoqlash imkonini beruvchi Turkiya davlatining ilg'or kompaniyalaridan biri bo'lgan Accurate kompaniyasining zamonaviy texnologiyasi ishga tushirilgan. Mazkur texnologiyaning ishga tushirilishi qishloq yoshlarining 45 nafarini ish bilan ta'minlash imkonini berdi. Shu bilan birga yuqoridagi manzilda Turkiya davlatining IMG kompaniyasining sig'imi 5000 tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlash imkonini beruvchi zamonaviy sanoat sovuqxonasi ham o'rnatildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 1 iyundagi 30-27 sonli 2017 yilda boshoqli don ekinlardan bo'shaydigan maydonlarga takroriy ekinlarni joylashtirish, ekish uchun talab etiladigan moddiy texnika resurslarini o'z muddatida yetkazib berish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan korxonamiz bilan Bo'ka tumanidagi 186 ta fermer xo'jaliklari bilan 3173 gektar yer maydonida eksportbop dukakli qishloq xo'jalik mahsulotlarini xarid qilish bo'yicha ikki tomonlama kontraktatsiya shartnomalari imzolangan. Bugungi kunda Bo'ka tumani fermerlari tomonidan yig'ib olingan hosilni 50% dan ortig'i korxonamizda qayta ishlanmoqda.